Assalomu alaykum, barcha barchaga. Assalomu alaykum. Qanaqa ishlayapti, qanaqa ko'rinyapti? Iltimos, menga yozib yuboringlar. Qanaqa ko'rinyapti, qanaqa ishlayapti? Qanaqa ko'rinyapti, qanaqa ishlayapti? Ha, familiya ism to'liq ko'rsatmayapti, to'ppa-to'g'ri. Men o'tgan safar kirganimda menda ham to'liq ko'rsatmadi. Yaxshi, zo'r, yaxshi, zo'r. Sizlarni juda sog'ingan ekanman. Ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Kutib turdim, chunki hammaligingizni, kirishingizni juda istadim. Shuning uchun kutib turdim. 155 ta o'quvchidan 47 ta o'quvchi bor yo'g'i kiribdi. Endi 48 ta bo'ldi. Endi 48 ta o'quvchi bo'ldi. Mana endi 50 ta bo'ldi. Haliyam kiryapsizlar. Men o'ylaymanki, kirishga ulgurasizlar deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. İnternetimni tuzatishdi. Endi meni internetim zo'r ishlayapti. Shuning uchun ertalabdan beri darslarni o'tyapman. O'zim bugun kuni bilan dars o'tdim. Ertalab rus gruppasiga o'tdim, keyin individual dars o'tdim. Undan keyin hozir trenerlarimga dars o'tdim va mana hozir sizlarga dars boshladim. Shuning uchun internetim juda ham ajoyib. Demak, meni ongim ajoyib narsani menga ko'rsatdi. 3 kun internetsiz qolib ketdim. Umuman internetsiz qolib ketdim. Internet men uchun havo kabi zarur. Buni meni o'quvchilarim bilishadi. 3 kun internetsiz qolib ketgan vaqtimda men xuddiki bir ajoyib dunyoga tushib qolgandek bo'ldim. 30 yil orqaga qaytgandek bo'ldim, ya'ni internetsiz o'tirish. Shu darajada internetga o'rganib qolgan ekanmanki, 3 kun menga oson bo'lmadi va kerakli, foydali ish qilishga harakat qildim shu kunlarni ichida. Telefonimga videolar yozdim, videoroliklar yozdim. Kichkina kurslar, mini kurslar tayyorladim, rus tilida tayyorladim va ya'ni ishladim. Shu kunlarda ham ishladim, lekin bir narsaga e'tibor berdim. Men shu vaqtgacha kurs tayyorlasam, biron bir video yozsam, ko'proq internet bilan bog'liq bo'lar ekanman. Va bu kunlarda juda ko'p ish qildim. Lekin shu bilan birgalikda men internet bilan bog'liq emas edim. Bilasizmi, nimani his qildim? Meni ongim tan olishni his qildi. Ya'ni ongim tan oldi. Har doim o'ylardimki, men internetsiz qanday qiladi, qanday qilaman internetsiz deb o'ylardim. Bu safar umuman internet yo'q edi. 3 kun telefonimdagi xat yozib, telefonimda сообщение yozib yuborsam, u 15 minutdan keyin yetib borardi. Oddiy сообщение ham adminlarimiz голосовой yuborardi va iltimos голосовой yubormanglar, ochilmayapti derdim. Ya'ni umuman internet yo'q edi. Umuman internet yo'q bo'lgani menga juda katta foyda bo'ldi. Chunki meni ichim ensiklopediya ekanligini, ongim tan oldi. Bilasizlarmi, sizni ongingiz tan olsa, ongingiz tushunib yetsa, bu degani o'z-o'zidan chegaralar olinadi degani. Chegaralar o'z-o'zidan olinishni boshlaydi. Shlagbaum o'z-o'zidan ko'tarilishni boshlaydi va siz ko'rgan, mana bu ochiq ko'rgan dunyo yanayam kengayadi. Yanayam keng bo'ladi. Siz shu vaqtgacha bilgan narsalaringiz bepoyon ekanligini tushunib yetasiz. Ya'ni cheksiz ekanligini tushunib yetasiz. Va xuddi shunday
Men ham tushunib yetdim. 3 kun, 1-chi kun internetsiz qolganimda o'zimni umuman yaxshi emas his qildim. Lekin keyingi 2 kunda darrov o'zimni qo'lga olib, ha, yangi kurs yaratdim. Darrov o'zimni qo'lga olib, yaratish qobiliyatlarimni ishlatdim. Aytmoqchimanki, hamma narsa yaxshilikka. Boshida yaxshi emas deb o'ylagan narsam, boshida qanday bo'ladi ekan, nima bo'ladi ekan deb o'ylagan narsam, ya'ni qo'rquv bor edi menda. Qo'rqqan narsam umuman menga dunyoni boshqa tomonini ko'rsata oldi. Ya'ni o'zimni mahoratimni, o'zimni boya aytganimdek, meni ichim ensiklopediya ekanligini tushunib yetdi ongim. Ya'ni internet shart emasligi meni ongim uchun. Bu narsa haqiqatdan ham men uchun 7 yildan beri internetga bog'langan odamman. Bu narsa men uchun haqiqatdan ham juda katta ochilish bo'ldi. Ya'ni endi menda hech qanaqa chegara yo'qligini tushunib yetdim. Endi men uchun dunyo bepoyon ekanligini tushunib yetdim. Endi men uchun hech qanaqa to'siq yo'qligini tushunib yetdim. Ya'ni ongim ruhiy olamimni ko'ra oldi va ruhiy olamim ajoyib narsalarni menga ko'rsata oldi. Buning uchun men faqatgina o'tirib ruhiy olamimga yana va yana sho'ng'ishni boshladim. Hozir juda ko'pchiligingizga aytgan gaplarim tushunarsiz bo'lishi mumkin. Buni sababini hozir sizlarga tushuntirib beraman. Bizda ikki xil olam bor. Mana biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan olam. Mana biz ko'zimiz bilan ko'rib turgan olam. Menda qotib qoldi, ko'rinmayapti. Yaxshi. Katta rahmat, Hayitova. Biz ko'zimiz bilan, ochiq ko'zimiz bilan ko'rib turgan olam qonunlardan iborat olam hisoblanadi. Bu olamda juda ko'p qonunlar bor. Bu olamda juda ko'p e'tiqodlar bor. Bu olamda juda ko'p ishonchlar bor. Ruhiy darajangiz ulg'ayib borgan sari siz e'tiqodlardan va ishonchlardan chiqishni boshlaysiz. Qay bir vaqtda ruhiy darajangiz qay bir o'ringa keladi va o'sha o'ringa kelganda siz dunyoga boshqa ko'z bilan nazar tashlashni o'rganasiz. Men sizlarga aytgan qonun-qoidalar, men sizlarga aytgan chegaralar, e'tiqodlar har xil bo'ladi. Misoliga kimdir bir e'tiqodga ishonadi va mana shu e'tiqod qonuni bo'yicha harakat qilishni boshlaydi. Kimdir yana boshqa e'tiqodga ishonadi va shu e'tiqod qonuni bo'yicha harakat qilishni boshlaydi. Lekin bizning olamimiz juda katta makrokosmos. Makrokosm degan narsa juda ko'p murakkab energiyalardan, dasturlardan tarkib topgan olam. Buni ichida mikrokosmos bor, ya'ni biz. Mana bu katta olam deb oladigan bo'lsak, bu olamning ichida mana bu narsa juda ham kichkina narsa. Bu biz bo'lamiz. Makrokosmosning ichidagi mikrokosmos. Lekin makrokosmos, mikrokosmos, mikrokosmosning ichida yana kichkina mikrokosmos bor. Ya'ni bizning ichimizda yana boshqa dasturlar bor. Aytmoqchimanki, qachonki siz ruhiy darajangiz ulg'ayishni boshlasa, siz dunyoni boshqa ko'z bilan ko'rishni boshlaysiz. Qancha ko'proq ulg'aysangiz, shuncha ko'proq boshqa nazar bilan dunyoga qarashni boshlaysiz. Va men tepada aytganimdek, shablonlar bor, ishonch bor, e'tiqod bor. E'tiqod ajoyib narsa, ishonch ajoyib narsa. Insonning ishonchi juda katta mo'jizalarga qodir. Mo'jiza deb aytishingiz mumkin, hamma mo'jiza deb aytadi buni. Men buni kvant fizikasi deb aytaman, chunki kvant fizikasida mo'jizani o'zi yo'q. Kvant fizikasi har bir mo'jizani ko'rsatib bergan. E'tiqodlarimiz ham eng kuchli e'tiqodlardan biri bu ishonch. Ishonchning o'zi e'tiqod. Undan tashqari
insonlar, ya'ni bir to'plam insonlar qay bir e'tiqodga ishonadi. To'plam insonlar ishongan e'tiqod bu egregor deb ataladi. Egregor degani bu o'sha to'plam insonlarni kuchli ishongan narsasi. Va bugungi kungacha kuchli ishongan narsa egregor, kuchli egregor bu aslida din hisoblanadi. Din bu juda kuchli egregor hisoblanadi. Ya'ni kuchli dindor odamlar, kuchli dinga mukkasidan kirib ketgan odamlar, ular o'sha kuchli e'tiqodli odamlar hisoblanadi. Ularning e'tiqodi juda kuchli hisoblanadi va buni ham sababi bor. Hech narsa bu dunyoda besabab bo'lmaydi. Hamma narsaning o'ziga yarasha sababi bo'ladi. Va bu kuchli e'tiqodda bo'lgan odamlar o'sha e'tiqodni qonun qoidalarini faqatgina ko'ra olishadi. Misoliga, musulmonchilik, mana biz musulmonmiz, to'g'rimi? Musulmonchilik dindagilar faqat musulmonchilikni qonunini ko'ra oladi. Xristian dindagilar faqat xristian dindagi qonunlarni ko'ra oladi. Yahudi dindagilar faqat yahudi dindagi qonunlarni ko'ra oladi. Lekin kuchli dindor odamlar kamdan kam o'ylashadi. Kim men mana shu qonunni olib tashlayinchi? Mana shu shlagbaumni ko'tarayinchi, men qanaqa dunyoni ko'rar ekanman? Kim men mana shu to'siqni olayin, kengaytirayin ozgina. Mana shu to'siqni kengaytirsam, men nimani ko'rar ekanman? Qayerni ko'rar ekanman? Har bir din insonni ruhiy olamiga yaqinlashtiradi. Har bir dinda o'zini qonunlari bor. Misoliga, namoz o'qil, roza tut, o'qil, buqil, hammasi qonun. Xuddi shunday qonunlar xristianda bor, xuddi shunday qonunlar yahudiyda bor, xuddi shunday qonunlar musulmonchiligimizda bor. Har bir din qonunlardan iborat. Va mana shu qonunlar nima uchun beriladi u insonga? Bu qonunlar insonga berilishining sababi insonlar mana shu qonunlar orqali ruhiy olamiga kirib borishi. Ruhiy olamiga. E'tibor berganmisizlar dindor odamlarni, juda ham kuchli dindor odamlarni, toza, pok dindor odamlarga qaragan bo'lsangiz, ularni xuddi yuzidan nur yog'iladi. E'tibor berganmisizlar shunga? Xuddi ularning yuzidan nur chiqadi, farqi yo'q qaysi dinda. Musulmonchilikda ham xuddi shunaqa bor, xristianda ham, yahudiyda ham xuddi shunday bor. U insonlarni yonida bo'lsangiz, qalbingiz taskin topadi. Shunday insonlar bor. Bu nimadan dalolat beradi? Bu o'sha inson qay darajada ruhiy olamiga yaqin ekanligidan dalolat beradi. Ya'ni ruhiy olami orqali Allohga yaqin ekanligidan. Chunki agar inson ruhiy olamiga yaqin bo'lmasa, u Allohga yaqin bo'la olmaydi hech qachon. Allohga yaqin bo'lishi uchun avval mana shu mikrokosmga yaqin bo'lishi kerak. Chunki mana bu mikrokosmning ichidagi yadro, yadroning ichida ruh joylashgan, insonda ruhi va mana shu ruh o'sha Allohimizni bir zarrasi, bir parchasi hamma har xil etadi deb aytishadi. Ya'ni biz o'zimizni topmas ekan biz, qalbimizga quloq solmas ekan biz Allohni topa olmaymiz. Chunki Alloh qalbida deb bekordan bekor etilmaydi. Mana bu yerda va mana shu ruhiy dindor odamlar ular din e'tiqodi, din e'tiqodi orqali Allohni topgan insonlar hisoblanadi. Juda kuchli e'tiqod, din bu kuchli e'tiqod hisoblanadi. Juda kuchli e'tiqod, juda kuchli egregor hisoblanadi. Aytmoqchimanki, farqi yo'q siz qanday yaqinlashasiz ruhiy olamingizga. Ruhni yagona maqsadi ruhiy olami bilan bog'lanish. Agar siz ruhiy olamingiz bilan bog'lana olsangiz, siz ruhiy olamingiz ulg'ayishni boshlaydi. Siz o'zingiz uchun ulg'ayish borasida dinni tanlagan ekansiz. Demak, o'sha din qonunlari orqali siz ruhiy olamingizga kelasiz.
Siz o'sha ruhiy ulg'ayish borasida fanni tanlagan ekansiz, fizika, geometriya farqi yo'q. Demak, sizni ruhiy olamingiz o'sha fan orqali ulg'ayadi. Ya'ni faqat ulg'ayish, bu yerda faqat ulg'ayish bor. Lekin ulg'ayish bo'lmaydi qachonki? Qachonki biz ruhimizga yaqin bo'lmasak. Inson o'z ruhini tanimasa, o'z qalbini tanimasa, o'zini tanimasa, Allohni taniy olmaydi. Qanaqasiga taniydi u? Taniy olmaydi. Ya'ni har bir dindor, har bir din olami, har bir o'sha nuroniy insonlar, yuzidan nur taralib turgan insonlar, ular avvalambor ruhiy olamini topa olgan insonlar. Ruhiy olami orqali Allohni topadi inson. Ruhiy olamini topmasa u Allohni topa olmaydi. Chunki Allohni biz bilan, insonlar bilan bog'laydigan narsa o'sha bizning ruhiy olamimiz bo'ladi. O'sha yadro ichidagi zarra, parcha, kim qanaqa deb aytsa aytsin, o'sha energiya bo'ladi. Bu energiya, o'sha energiya bo'ladi. Juda ko'pchilik insonlar mana shu qonunlarni qidirib yuradi. Qidirib yuradi-da qonunni topa olmaydi. Juda ko'p insonlar dindor bo'ladi, dindan qaytib ketadi, yana dinga qaytib keladi, yana dindan qaytib ketadi, yana dinga qaytib keladi. Bunaqa insonlar ham bor. Ular nima uchun bunday bo'ladi? Chunki ular o'sha ruhiy olami bilan yaqinlasha olmaydi. Ruhiy olami bilan yaqinlashish uchun ularga to'siqlar, shlakbaumlar xalaqit beradi. To'siq. O'sha bloklar, o'sha qo'rquvlar, o'sha xafagarchiliklar juda ko'pchilikda, juda ko'pchilik. Butun dunyo bo'yicha agar oladigan bo'lsak, kelinglar butun dunyo bo'yicha demaylikda, fakt bo'yicha gapiraylik. Fakt bo'yicha men o'zim haqimda faqat ayta olaman. Men mijozlar bilan 7 yildan beri ishlagan bo'lsam, 85%, 90% mijozim menga kelgan mijozlar Allohdan qay bir tomonlama xafagarchilik bilan kelgan. Hozir men nima demoqchi ekanligimni tushunib olasiz. Xafagarchilik bilan kelgan odamlar. Bilasizmi ular nimadan xafa bo'lishadi? Men sog'lomsiz bo'ldim. Meni mana shu qo'lim ishlamay qoldi, shifoladim, oyog'im ishlamay qoldi. Nahotki Alloh menga shu narsalarni ato etgan bo'lsa-ya, nahotki menga Alloh shu narsalarni ravo ko'rsa-ya, bu xafagarchilik hisoblanadi. Inson hattoki o'zi bilmagan holda xafa bo'ladi. Sen kimdan xafa bo'lyapsan? Kimdan? Nahotki sen o'ylaysanki, Allohning tepada o'tirib seni jazolashdan boshqa ishi yo'q deb. Tushunyapsizlarmi? Aytmoqchimanki, inson juda ko'p marta xafa bo'ladi Allohdan. Xafa bo'lish keragi yo'q. Faqat qalbiga quloq solish kerak. Qachonki biz qalbimizga, ruhimizga quloq solishni o'rgansak, biz Allohni faqatgina seva olamiz. Faqat seva olamiz, boshqa hech narsa qolmaydi. Hech qanaqa to'siq qolmaydi, hech qanaqa chegara qolmaydi. Yagona narsa muhabbat bo'ladi. Yagona narsa sevgi bo'ladi. Inson qalbiga quloq solmaydi. Inson nima istashini bilmaydi. Inson mana bunday qilib qonunlar o'rtasida yuraveradi. O'zi aslida u o'z qo'rquvi o'rtasida yuradi. O'zi aslida u o'zini xafagarchiligi ichida yuradi, nafrati ichida yuradi. Mana shu bo'ladi uni boshqaradigan kuch. Alloh bo'lmaydi. Lekin xafa bo'ladi Allohdan. Lekin qaytadi, keladi, qaytadi, keladi Allohdan. Nega? Qalbimizga quloq solsak, dardini bergan shifosini ham beradi deb Xudoni dard berganlikda ayblaymiz. Ana, ko'ryapsizlarmi? Kelinglar qalbimizga nazar solaylik. Bir pastda ko'rasizlarki, Allohimni bizga jazo berib o'tirishga vaqti yo'q. Haqiqatdan ham deb, jazoni ham o'zimiz beramiz, shifoladim. Boshqasini ham o'zimiz beramiz.
Lekin dinni, e'tiqodni, boshqa narsani ayblaymiz. Inson ajoyib. Bugun biz sizlar bilan ajoyib dars o'tamiz. Ruhiy olamimizga, qalb olamimizga borish yo'llarini topamiz. Tayyormisizlar qalb yo'lingizni topishga? Tayyormisiz ruhiy olamingizni topishga? Qalbimizni topmas ekan biz, ruhimizni topmas ekan biz, biz na Allohni, na dinni, na boshqa narsani topolmaymiz. Shuning uchun avval qalbimizni, ruhimizni topamiz. Va xuddi shunday biz sizlar bilan keyin boshqa narsalarni topamiz. Inson ruhi, inson tanasini ichida energiya bo'ladi, boya aytganimdek. Energiya bo'ladi. Biz sizlar bilan hozir bir ajoyib texnikani qilamiz. Va shu texnikada siz o'z qalbingizni, agar men aytib o'taman, qavat-qavat-qavat qatqaloq bloklaringiz, shlakbaumlaringiz, chegaralar, to'siqlaringiz yopib qo'ymagan bo'lsa, unda siz ruhingizni tinglay olasiz. Agar qavat-qavat bo'lib qoplanib qolgan bo'lsa, unda siz ko'proq harakat qilishingizga kerak bo'ladi. Chunki biz o'zimiz yopib qo'ygan bo'lamiz ruhimizni. O'zimiz yopib qo'ygan bo'lamiz qalbimizni va ko'chadan qidiramiz. Allohni ham, boshqasini ham ko'chadan qidiramiz. Ko'chadan qidirish kerak yo'q. Hammasi bizda, mabutda bo'ladi. Agar tayyor bo'lsalaringiz, kelinglar birgalikda ko'zlarimizni yumamiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. E'tiborimizni faqat nafas olishimizga va nafas chiqarishimizga qaratamiz. O'zimizni bo'sh qo'yamiz. Qo'llarimiz bo'sh holatda. Oyoqlarimiz bo'sh holatda. Oyoqlarimiz og'irlashgan. Qo'llarimiz og'irlashgan, butun tanamiz og'irlashgan. Va shu holatda e'tiborimizni yurak sohasiga qaratamiz. Yurak sohamizga e'tiborni qaratib, xayolan yuragimizga kirib borayotganligimizni tasavvur qilamiz. Ya'ni ichkariga, ya'ni yurak ichiga, yurak sohasiga kirib borayotganligimizni, xayolan yuragimizni ichiga kirib ketayotganligimizni tasavvur qilamiz. Ichkariga. Yengil nafas olgan holda yana ichkariga o'z qalbimizga, yuragimizga kirib borayotganligimizni tasavvur qilamiz. Va shu holatda biz sizlar bilan xuddiki tanam bu tanam, ruhim bu ruhim. Tanam alohida, ruhim alohida. Tana bilan ruhni ajratamiz. Va shu holatda e'tibor bersangiz, xuddi mashina ichida o'tirgan insonga o'xshaysiz. Ya'ni mashina bu mashina. Mashina ichida siz bu alohida. Mashina alohida, siz alohida. Xuddi shunday tanangiz ham alohida va qalbingiz, ruhingiz alohida. Ichkariga kiramiz. Tanangiz alohida, ruhingiz alohida ichkarida.
Maşina içində oturganingizni tasavvur qilsangiz, taksidə yürgən bolsangiz, maşinəyə kirgən bolsangiz, maşina içində oturgan vaxtingizni tasavvur qilsangiz, hissiyotlaringizni eslab görsəngiz, yəni maşina bu alohida, siz alohida, doğrumu? Xuddi shunday, tanangiz alohida, ruhingiz içkəridə alohida, ruhingiz tana içində. E'tiborni yurak sohasiga qaratgan holda ichkariga, chuqurlikka nazar solamiz. O'zingizni bo'sh qo'ying. Tanangizni ichini his qilishga harakat qiling. Ruhingizni his qilishga harakat qiling. Ruhingiz kimdir balkim yorqin rangni ko'rar. Ko'z qamashtiradigan yorqinlikni ko'rar. Kimdir bu yorqinlikni his qilar. Kimdir tanasi isiganini, butun tanasi qiziganini his qilar. Kimdir ich-ichidan yig'lagisi kelar. Hiç qısı yok. Bemalol o'zingizni bo'sh qo'ygan holda kuzating. Ko'z yoshlar kelsa qo'yib yuboring, oqaversin. Tanangiz bu tana, ruhingiz bu ruh. Ruhingiz yurak sohasida, tubda, ichkarida, chuqurlikda joylashgan. Ichkarida, ichkarida. Tanangiz bu makrokosm. Ruhingiz bu mikrokosm. Makrokosm ichidagi mikrokosm. Ajoyib. Va shu holatda men ruhimga yo'lni topdim deb xayolan ayting. Men qalbimga yo'lni topdim. Men ruhimga yo'lni topdim. Men qalbimni topdim. Men ruhimni topdim. Va endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, asta qaytamiz. Qanaqa sizlar? Kim nima his qildi? Молодцы. Молодцы. Молодцы.
Qora ko'rganlar, sizlar qora bu bizni DNK bo'ladi. Ya'ni siz DNKni ichiga kira olmagansiz. Qora ko'rindi. Siz yana ham chuqurroqqa kiring. Yana ham chuqurroqqa kiring, chunki oppoq nur yadroni ichida bo'ladi. Ya'ni siz yadroga tushasiz. Qorong'ulik mana bu qora narsa, bu o'sha yadro hisoblanadi. Yadroni ichiga tushsangiz, yadroni ichida o'sha energiya bor, yorug'lik bor, o'sha nur bor. O'sha yerga tushasiz, ya'ni chuqurroq tushasiz. Yana tushasiz. Mana mashinani ichida o'zingizni ko'rganingizda qanaqa hissiyotlarni his qilgansiz? Mashina bu mashina, men bu men. Xuddi shunday, tanam bu tana va mana meni ruhim. Mana shu yadroni ichida yana ham chuqurroq tushaman. Oppoq nurga boraman. Kichkina, katta farqi yo'q. O'sha nurga boramiz. Mana shu ruhimiz bo'ladi. Men sizlarga oson, yengil mashqlarni beryapmanki, yillab qidirminglar qalbingiz qayerda ekanligini. Faqatgina mana bu yoqqa quloq solasizlar va oson va yengil qalbingizga yo'l topasizlar. Men hozir juda kuchli o'rganyapman bu narsalarni. Sababi yaqinda ochiladigan tabiblik kursimga biz DNK bilan ishlaydigan texnikalarni kirgizdiramiz. Ya'ni biz bu yerda juda chuqur ishlaymiz. O'sha qalb ruh o'rniga tushgan holda DNKga buyruq bergan holda, chunki bizni DNKlarimiz, bizni tanamiz bizga bo'ysunishi kerak. Xuddi shunday ongimiz, xuddi shunday qo'limiz, oyog'imizdek. Lekin sog'lomsiz tana insonga bo'ysunmaydi. Sababi inson osha DNK o'rniga tushib shifo bermaydi. Hozir mana shu narsalarga chuqur e'tibor qaratayapman va agar xudo xolasa yangi tabiblik kursimizga kelsalaringiz, bu texnikalarni yana ham chuqurroq o'rganasizlar. Qalbimizni topdik, qalbimizga yo'lni topdik. Endi qalbimiz nima xohlashini bilamizmi? Slishkom professional ustozsiz ustoz. Qalbimiz nima xohlashini bilasizmi? Qalbimiz nima xohlaydi, azizlar? Qalbingiz nima xohlaydi? Bugun biz sizlar bilan qalb, ruh temasini o'tamiz, chunki biz boy bo'la olmaymiz agar qalbimizda to'siq bo'lsa. Biz boy bo'la olmaymiz. Biz yaxshi munosabatlar qura olmaymiz agar qalbimizda to'siq bo'lsa. Ruhiy darajangizda, qalb darajangizda to'siq bo'lsa, shlakbaum bo'lsa, bloklar bo'lsa, qanaqasiga boylikka ochilasiz? Qanaqasiga yaxshi munosabatlarga ochilasiz? Qanaqasiga siz hayotingizga tez va oson davlat, boylik kelishni boshlaydi? Keladi, to'g'ri, kelmaydi emas, keladi. Lekin shu bilan birgalikda kelgan narsani haqiqatdan ham sizni qalbingiz istaydimi? Haqiqatdan ham qalbingiz istaydimi yoki qalbingiz istaganligi uchun emas, boshqa bir insonga biron bir narsani isbotlash uchun davlatga erishmoqchimisiz? Qalbingiz xohlagani uchun emas, kimgadir ko'z ko'rsatib nimanidir isbot qilishga qilish uchun davlatni xohlaysizmi? Qalbingiz xohlash uchun emas, sizni kimdir tan olishi uchun xohlaysizmi? Boylikni, munosabatni, davlatni, yoningizda ajoyib turmush o'rtoqni, magazinlaringiz, pullaringiz bo'lishini aslida kim xohlaydi? Sizni qalbingizmi yoki sizni bloklaringizmi? Chunki birovga maqtanish, ko'z qilish darajasida istasangiz, demak bu qalbingizni istagi emas, bu sizni bloklaringizni istagi.
Agar siz birovlar sizni tan olishini istash, istak, misolga siz davlatga erishganingizda sizni qo'shningiz, mensimagan qo'shningiz tan olishini xohlayapsizmi? Demak, bu sizni blokingiz xohlayapti, qalbingiz emas. Agar siz yangi qanaqa mashinada O'zbekistonda Captiva. Yangi Captiva'ni minib ketayotganda siz birovga ko'z-ko'z qilmoqchimisiz? Demak, bu siz o'zingizni tan oldirishingiz kelayotganligini bildiradi. Ya'ni siz shu orqali o'zingizni tan oldirmoqchisiz. Bu esa blokingizni xohishi bo'ladi, sizniki emas. Chunki sizni xohishingiz qalbingizdan keladi. Mana bu yerdan keladi. Mana bu yerdan. Men juda ham boy odamga sessiya o'tkazdirdim. Rosa boy odamga sessiya o'tkazdirdim. O'zim qiziqib ketdim, uni miyasi qanday ishlar ekan? Shu darajada milliarder odam, uni miyasi qanday ishlar ekan? Qiziqib ketib, ikkita sessiya oldi, yana ikkita sessiyani podarkaga berib yubordim, chunki qiziqib ketdim, uni miyasini kovlash meni o'zimga juda qiziq bo'lib ketdi. Nima bor ekan u yerda? Uni ruhida nima bor ekan? Uni ichki olamida nima bor ekan? Nimalar bor ekan deb. Samolyot olmoqchi, o'ziga samolyot sotib olmoqchi. Samolyoti bor, yo'q emas, yana bitta samolyot sotib olmoqchi. Moshin to'lib yotibdi mashinalari. Samolyoti bor, yana bitta samolyot olmoqchi. Va men shu yerda qiziqishim uyg'onib, sessiya o'tkazdirdim va sessiya vaqtida uni ichki olamini, ichki olamiga kirdik. Ichki olamiga kirganimizda bilasizmi, uni ruhiy olami nima dedi? Senga samolyot nima uchun kerak degan savolimga ruhiy olami nima dedi? Men dedi, oilamni og'irini yengil qilishim uchun kerak dedi. To'g'ri, samolyot unga emas, uni oilasiga kerak ekan. Shunda men aytdim, demak samolyot seni oilangga kerak ekan, senga kerak emas bu samolyot dedim. Keyin shunday desam, uni qalbi nima dedi? Meni oilamga yengil bo'lsa dedi, men qalban taskin topaman dedi. Meni oilamga yengil bo'ladi qachon dedi? Qachon men har kuni kechasi uyimga yotgani kelsam dedi. Ayolimni oldida yotsam, farzandlarimni oldida bo'lsam dedi, meni oilamni ko'ngli tinch bo'ladi dedi. Va bu menga ichki xotirjamlik beradi dedi. Demak, samolyot olish uni qalb, ruhi istagi. Va chunki u bir davlat, mana bizneslari hamma davlatlarda biznesi borda. Amerikada, Fransiyada gostinitsalar bor, mehmonxonalar bor. Qancha bir qancha davlatda bor. Endi o'ylab ko'ring, bir davlatdan ikkinchi davlatga tezlik bilan kechasi ertalab chiqib ketib, kechasi yetib kelishi kerak uyiga, bolalarini oldiga. U uchun mashina bo'lmaydi, chunki bu yerda davlatlar aro yuribdi bu odam. Shaharlar aro emas. Shaharlar aro, xo'p tushunasiz. Davlatlar aro yurganda bu yerda shaxsiy samolyot kerak. Ya'ni ertalab uchib borish kerak, kechqurun qaytib kelish kerak oilasini bag'riga. Ayolini bag'riga, bolalarini bag'riga. Demak, bu uni qalbi xohlayapti. U aytmayapti, men palonchi o'rtog'im samolyot oldi deyman, o'shanga ko'rsatmoqchiman demadi. Ana palonchi yangi samolyot chiqibdi-da, men pulim bor-ku, men buni ko'rsatmoqchiman demadi. Men oilamni bag'riga kechasi, kechki ovqatga yetib kelmoqchiman dedi. Chunki oilamni xotirjamligi, oilamni tinchligi, bu meni tinchligim bo'ladi dedi. Bu yerda aniq bo'ldiki, demak, uni qalb xohishi. Qachonki xohish qalbiniki bo'lsa, mana bu yerda bo'lsa, unda u xohish albatta amalga oshadi. Albatta. Yaqinda gaplashgandim, gaplashdim, "Ha, oynamni tegida turibdi samolyotim" dedi. Ya'ni samolyoti o'zini oynasini tegida turibdi. Aytmoqchimanki, sizni maqsadingiz qancha katta bo'lsa, ruxsat bering. Katta bo'lsin maqsadingiz, lekin qalb xohishingiz bo'lsin. Agar u sizni qalb xohishingiz bo'lsa, haqiqatdan ham ruhiy qalb darajangizdagi xohish bo'lsa, unda u albatta keladi sizni hayotingizga. Albatta. Agar siz turmushga chiqishni birovga ko'rsatish uchun, isbotlash uchun turmushga chiqmoqchimisiz, kechirib qo'yibsiz. Qonunlarni o'rtasida qidirib yuraverasiz turmushga chiqmoqchi bo'lgan erkagingizni. Agar siz pulni, Captiva mashinani birovga ko'z-ko'z qilish uchun olmoqchimisiz, kechirib qo'yibsiz, yuraverasiz qidirib shu Captivani, shu mashinani. Mana bu qalbingizdagi xohish
qalbingizdan bo'lsa. Endi biz qanday qilib ajratamiz qalb xohishimizni yoki ichki blok xohishimizni? Buni ham ajratishni bilishimiz kerak. Chunki qalb xohishimiz bu alohida. Bloklarimizni xohish, isbot, tan oldirish, priznaniya, bu ko'z-ko'z qilish, ko'rsatib qo'yish, bular barchasi blok hisoblanadi. Ya'ni bloklardan kelayotgan istak hisoblanadi. Ego. Agar bu ikkalasini qanday farq qilamiz? Nima deb o'ylaysiz? Farq qila olasizmi mana hozir sizlar? Qanaqa qilib farq qilgan bo'lar edingiz bu narsani? Nima deb o'ylaysizlar? Mazza qilaman darsingizda ustoz, juda zo'r darslarda. Nima deb o'ylaysiz? Qalb xohishingiz? Bilmadim. Bilmadim. Qalb yengil tortadi. Bilmadim. Demak, davom ettiramiz, to'g'rimi? Tashqi dunyo deydi, ichki dunyoni aksi deydi. Qalbimiz xotirjamligida. O'zimdan so'rayman, ichimga quloq solaman, malajets. Boshqalarga yaxshilik qilsak, qalb istagi deb bilaman. Qalbim bilan aqlim doim tortishadi. At dushi xohishi go'yoki yurgandek. His tuyg'ular kuchli bo'ladi. Ustoz hozir insight ochildi. Men uchun orzularim qalbimda ekan. Demak, men aytganimdek, biz sizlar bilan bilamiz, tashqi dunyo ichki dunyoni aksi bo'ladi. Shunday ekan, agar tashqi dunyo ichki dunyoingizni aksi bo'lsa va sizni ichki dunyoingizda bor narsalar tashqi dunyoingizda namoyon bo'lsa. Demak, hozir tashqi dunyoingizdagi bor narsalar barchasi sizning ichki dunyoingizdagi narsalar hisoblanadi. Biz ruhiy daraja, qalbimiz darajasi, ruhimiz darajasini hissiyotlarimiz orqali his qila olamiz. Ya'ni qalb biz bilan hissiyotlar orqali gaplashadi. Bizni hissiyotlarimiz, biz art intuitsiya kursimni bitirgan o'quvchilarim bo'lsa bu yerda ular bilishadi. Chunki intuitsiya bu ruhingiz bilan ongingizni bir-biriga bog'laydigan narsa hisoblanadi. U mana shu mostik, mana shu yo'l ruh bilan ongni o'rtasidagi most hisoblanadi. Mostik. Rus tilida, o'zbek tilida nomi esimdan chiqib qoldi, kechirasizlar. Va aytmoqchimanki, intuitsiyasini his qilishni o'rgangan odam, intuitsiyasini bilan bog'lanishni o'rgangan odam ko'prik Ro'zi bobo katta rahmat. Ko'prik boydan beri shuni o'ylab o'tiribman. Sizlarga gapiryapman-da, ongim o'ylab o'tiribdi, nima edi nomi buni deb. To'ppa-to'g'ri ko'prik, katta rahmat azizlarim. Katta rahmat ko'prikda da. Demak, intuitsiyangiz sizni ruhiy olamingiz bilan ongingizni bir-biriga ulaydigan ko'prik hisoblanadi. Aytmoqchimanki, meni art intuitsiya kursimni tugatgan o'quvchilarim juda yaxshi qalbiga quloq solishni o'rganishgan, bilishadi, intuitsiyasiga quloq solishni bilishadi. Mana shu yerda art intuitsiya kursini bitirgan o'quvchilarim bo'lsa, hozirgi texnikalarimni ular tushunib yetishadi. Ha, ularga juda ko'p insight ochiladi hozir, ko'p narsani tushunib olishadi. Lekin
intuitsiya, art intuitsiya kursimda o'qimaganlarga ham hozir baribir tushuncha bo'ladi. Qay bir darajada, qay bir tarzda sizlarga ham baribir bo'ladi tushuncha. Aytmoqchimanki, biz ruhiy darajamizni qabul qilishni o'rganishimiz juda muhim. Ruhiy darajamiz nima, qanday? Ruhimiz nimani istaydi? Ruhimiz nimani xohlaydi? Ruhimizda qanday to'siq bor? To'siq bormi? To'siq yo'qmi? Qachonki biz shu narsalarni topa olsak, bila olsak, shunda bizni ruhiy darajamizga qarab harakat qilgan vaqtimizda bizni tashqi dunyoyimiz o'zgarishni boshlaydi. Ichki qo'rquvlarimizni, ichki hissiyotlarimizni yengishni o'rgansak, tashqi dunyomizga davlat, pul kelishni boshlaydi. Chunki biz uni qalbdan, ruhiy olamimizdan his qilamiz. Qalb olamimizdan his qilamiz. Biz o'zimizni ichimizdan tanishni o'rganamiz. Ichimizdan tanib boramiz. Shunday ekan, hozir biz sizlar bilan ruhimiz bilan bog'langan holda ruhimizga savol beramiz. Qalbimizga savol beramiz. Ruhimizga, qalbimizga savol berishdan oldin men sizlarga tushuntirmoqchiman. Ruh qanday javob beradi? Qalb qanday javob beradi? Qalb kimdadir birinchi fikr orqali javob beradi. Birinchi, mana insonlar har xil toifali bo'ladi. Vizual, kinestet, audioal, empat, har xil toifali insonlar bo'ladi. Biz art intuitsiya kursimizda buni chuqurroq o'rganamiz. Lekin shunga qaramasdan sizlarga ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Siz mana hozir qaysi toifaga qarashingizni aniqlashingiz mumkin. Hozir bugungi darsda siz ham qaysi toifaga, qaysi toifani odam ekanligingizni ham tushunib olasiz. Biz sizlar bilan hozir ruhiy olamimiz bilan bog'lanamiz. Ruhiy olamimizga savol beramiz. Ruhiy olamimizga savol berganimizda bizni ichimizdan yoki his tuyg'u keladi. Ya'ni garmoniya, uyg'unlik, sokinlik, ichki xotirjamlik, yayrash emas, kuchli emotsiya emas. Ruh inson bilan kuchli emotsiya bilan qachon gaplashadi? Qachonki signal bersa, ya'ni biron bir narsadan ogohlantirmoqchi bo'lsa, shunda kuchli emotsiya beradi. Kuchli emotsiya bu ogohlantirishga kiradi. Kuchli xursand bo'lib ketasiz-ku, ichingizdan xursand bo'lib ketasiz. Bu ogohlantirish o'zi aslida. Bu sizning ruhingizni xursand bo'lgani emas. Bu sizning ruhingiz sizni ogohlantirayotganligini bildiradi. Ya'ni bu yerda signal kelyapti. Tit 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 signal bu o'zi aslida. Chunki ruh biz bilan juda mayin gaplashadi. Juda ham mayin. Juda ham yumshoq gaplashadi. His tuyg'ularimiz qanday bo'ladi? Yengillik bo'ladi, uyg'unlik bo'ladi. His tuyg'ularimiz garmoniyada bo'ladi. Sokinlik bo'ladi. Ya'ni men uydaman, mana biron bir joyga uzoq masofaga ketasiz-ku. Chet elda ishlaganlar bo'lsa, chet elga borib ishlab kelganlar bo'lsa, hozir men nima demoqchi bo'lganligimni tushunishadi. Mana siz chet elga borib 2-3 oy ishlab uyingizga qaytib kelasiz. Uyingizga qaytib kelib, eshigingizdan kirasiz-da, hissiyotlaringizga e'tibor berganmisiz? Men uydaman deganingizda ichingizda qandaydir sokinlik bo'ladi, xotirjamlik bo'ladi. E'tibor berganmisiz? Voy, uyimga yetib keldim. Men juda ko'p bo'ladi menda. Qachon bo'ladi? Men qachonki uyimga kirganimda divanimga yetib borganimda. Ana shu menni o'zimni kravatimga yetib borganimda, o'sha kravatimga boshimni qo'yganimda, men yuragim bo'ldi, o'zingni joyingdasan, o'zingni uyingdasan, o'zingni divaningdasan deb ichki o'sha xotirjamlik bo'ladi. Yaqqol seziladi. Men chet ellarga borib ishlaganlar buni yaqqol sezishadi. His qilishgan bu narsani, mana shu sokinlik bu sizni qalbingizni, ha albatta. Manda shunaqa bo'lgan, ha, to'ppa to'g'ri ishdan qaytganimda ana
Mana shu sizni ruhingizni, sizni qalbingizni sizga bergan javobi bo'ladi va bu narsani kim his qiladi? Bu narsani ko'proq kinestetlar his qiladi. Kinestetik odamlar, ya'ni ular hissiyotlar orqali qabul qilishadi. Bir xillar odamlar rasmlar orqali, ya'ni vizual kanallar orqali qabul qilishadi. Balkim hozir ichingizga, qalbingizga savol berganingizda, balkim sizga qandaydir tasvir kelar. Bu ham yaxshi. Tasvir ham yaxshi. Normal holat, hech qisi yo'q. Nima kelsa, o'shanga e'tibor bering. Bir xil odamlar люди математического склада ума deyiladi. Ya'ni tahlil qilishni yaxshi ko'radigan odamlar bor. Ularda fikr qobiliyati juda kuchli odamlar. Ular fikr orqali javob olishadi. Bunday odamlarga birinchi kelgan fikrga e'tibor bering. Birinchi qanaqa fikr keladi? Birinchi kelgan fikrga e'tibor bersangiz, o'sha sizni qalbingizni javobi bo'ladi. Birinchi kelgan. Ikkinchi, uchinchi kelgan emas, aynan birinchi. Qalbimiz bizga qisqa va lo'nda javob beradi. Anu bor edi-ku, mana bunday borar eding, bunday kelar eding, bu qalb emas. Bu qalb emas. Qalb aniq, ravon, lo'nda javob beradi. Va hissiyotlar bilan iliqlik sezishingiz mumkin. Iliqlik nimani bildiradi? Iliqlik bu yaxshi, bu qalbingiz sizga ijobiy javob berayotganini bildiradi. Sovuqlik nimani bildiradi? Sovuqlik bu yaxshi emas. Lekin biz hozir siz bilan ijobiy javobni topishimiz kerak. Va qalbimizga savol bergan vaqtimizda e'tibor qaratishimiz kerak, qalbimiz biz bilan qanday bog'lanadi? Ruhiy olamimiz qanday etib biz bilan bog'lanadi? Balkim birinchi fikr kelar, balkim biron bir tasavvur kelar. Balkim sizga biron bir fikr kelardi, uni orqasidan hissiyot kelar. Shuning uchun agar tayyor bo'lsalaringiz, tayyorman deb yoki bo'lmasa plusiklar qo'yib yuborsalaringiz, biz sizlar bilan texnikani boshlaymiz. Nimadan ogohlantiradi? Kuchli xursand bo'lganda. Hammasi individual. Nimadan xursand bo'ldingiz? Ya'ni bitta narsa bilan hech narsani etib bo'lmaydi. Balkim siz mashina sotib olgandirsiz-da, kuchli xursand bo'lib ketgansiz. Lekin mashina sotib oldingiz, siz ruhingiz xohlaganligi uchun emas, sizni egoingiz xohlaganligi uchun sotib olgansiz mashinani va juda kuchli xursand bo'lib ketgansiz va shu onda sizni ruhingiz sizga signal beryapti. Ya'ni kuchli xursandchilik bu signal hisoblanadi. O'sha kuchli emotsiya bu signal hisoblanadi. Misoli, men hozir misol keltirdim. Bu hamma narsa bo'lishi mumkin. Biz hozir savol beramiz. Birinchi kelgan fikrni kuzatamiz. Birinchi qanaqa fikr kelyapti? Birinchi kelgan fikrni kuzatamiz va ichki hissiyotimizga e'tibor beramiz. Qani, nima his kelyapti ichimizdan? Sokinlikni bormi? Sokinlikni qidiramiz. Demak, tayyor bo'lsalaringiz, ko'zlarimizni yumamiz. Savol berishni boshlaymiz qalbimizga, qalbimizdan javobni olamiz, hissiyotlarga e'tibor qaratamiz. Chuqur nafas olamiz, havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Endi esa butun e'tiborni yurak urishiga qaratamiz. Yurak urishiga qaratamiz. Va xayolan asta-sekin qalbimizga yo'l olamiz. Ichkariga, ichkariga o'z ichimizga kirib ketayotganligimizni tasavvur qilamiz. Ichkariga, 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 ichkariga. Va tanangiz ichiga, yadroingizga, DNK ichiga kirib borayotganligingizni tasavvur qilasiz. O'z DNKingiz, o'z yadroingiz ichiga, ichiga,
Va sizning holatingiz xuddi mashina ichida o'tirgan holat keladi. Xuddi shunday hissiyot keladi. Mashina bu mashina, sizni tanangiz bu sizni tanangiz. Tanangiz bu sizni tanangiz, sizni qalbingiz, ruhingiz tana ichida. Tanangiz alohida, ruhingiz alohida. Va ruhingiz ichiga kirasiz. Ruhingiz ichiga kirasiz. Va o'zingizga savol berasiz. Men bergan savolni o'zingizga qaytarasiz va birinchi kelgan fikr, birinchi kelgan tasavvurga e'tibor qaratasiz. Fikr qisqa, lo'nda, tasavvur bir yonib o'chgandek ko'rinadi. Shu onda tasavvurni ushlaysiz, fikrni ushlaysiz va e'tiborni qalbingizga qaratasiz. Qalbingiz nima his qilyapti shu onda? Meni baxtli qila oladigan hissiyot nima bo'ladi? Qaysi hissiyot meni o'zimni baxtli his qilishimni menga o'rgatadi? Birinchi kelgan fikrga e'tibor qarating. Birinchi kelgan rasmga e'tibor qarating. Va shu onda qalbingizga e'tibor qarating. Malatsay. Qanday so'zlar men o'zimni baxtiyor his qilishim uchun menga yordam beradi? Qaysi so'zlar o'zimni baxtiyor his qilishimga yordam beradi? Savol bering. Birinchi kelgan fikrni kuzating. Kimdir uchun balkim bu asalim degan so'zdir. Kimdir uchun begim degan so'zdir. Kimdir uchun jonim degan so'zdir. O'zingiznikini toping. Kimdir uchun sevgilim degan so'zdir. Kimdir uchun ayajon degan so'zdir. Opajon degan so'zdir. Qaysi so'z? Toping o'sha so'zlarni. Buyruq bering ongingizga, javobni bersin sizga. Va shu so'zni qaytarib, ichki hissiyotlarga e'tibor qarating. Qaysi fikr, qaysi fikrim o'zimni baxtli his qilishimga yordam beradi? Qaysi fikrim? Balkim o'zingizni, g'olibligingizni tan olganingiz sizga o'zingizni baxtli his qilishingizga yordam berar. Balkim o'zingizni yaxshi inson ekanligingiz haqida o'ylasangiz, bu sizga o'zingizni baxtli his qilishingizga yordam berar. Balkim o'zingiz haqingizda olqishlar aytsangiz o'zingizga o'zingiz, bu sizni baxtni his qilishingizga yordam berar. Bizga kerak narsa o'sha hissiyotni toping. Nima sizga yordam beradi o'sha hissiyotni his qilishga? Qaysi fikringiz, qanaqa fikr yuritsangiz, siz o'zingizni baxtli his qila olasiz. Men nimani ko'rsam, o'zimni shod, xursand his qila olaman. Nimani ko'rsam? Savol bering. Balkim bu sizni turmush o'rtog'ingiz katta buketda gul ko'tarib kelgan vaqtidir. Yoki bo'lmasam, sizni yaqin insoningiz siz uchun
biron bir chiroyli joyni tayyorlab qo'yganidir. Balkim o'sha narsani ko'rsangiz xursand bo'larsiz. Yoki bo'lmasam butun oilada davrada kechki ovqatga sizni kutib o'tirishganini ko'rganingizda xursand bo'larsiz. Ko'zingiz nimani ko'rganda qalbingiz xursand bo'ladi? Savol bering. Ichki hissiyotingizga e'tibor qarating. Men nima haqida gapirgan vaqtimda o'zimni boy his qila olaman. Nima haqida gapirsam, men o'zimni boy insondek his qila olaman. Qaysi so'zim meni o'zimni boy inson deb his qilishimga yordam beradi? Qaysi so'zim? Balkim bu meni pulim bor degan so'zingizdir. Balkim bu men pulimni to'g'ri ishlatishni bilaman degan so'zingiz qalbingizga ichki xotirjamlikni berar. Balkim mening pullarim ko'p degan so'z sizni qalbingizga boylik xotirjamligini berar. Qaysi so'z beradi? Toping shu so'zni. Meni qaysi fikrim boylikni his qilib, xotirjamlikka erishishimga yordam beradi? Qaysi fikrim? Balkim ko'nglim to'q, pullar menga oson keladi deb o'ylasangiz, balkim ichki xotirjamlikka va ichki boylikni his qilishga kelarsiz. Yoki bo'lmasam, pul haqida ijobiy fikrlar yuritganda o'zingizni boydek his qilarsiz va ichki xotirjamlikka kelarsiz. E'tibor qarating. Qaysi harakatim meni qalbimda shodlik hislarini uyg'ota oladi? Men nima qilsam, men o'zimni xursand va shod bo'lishimga olib kela olaman? Kimdir balkim raqsga tushsa xursand bo'lar. Kimdir qo'shiq aytsa xursand bo'lar. Kimdir farzandini quchsa xursand bo'lar. Kimdir turmush o'rtog'ini quchsa xursand bo'lar. O'sha vaqtni tasavvur qiling. Eslang sizni xursand qiladigan lahzalarni. Sizni xursand qila oladigan narsalarni. Va qalbingizga quloq soling. Ichki xotirjamlikni toping. Ichki xotirjamlik. Endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Qanaqasizlar? Yangi kursga birinchi a'zo bo'lganimda xursand bo'ldim. Nimani anglatadi? Manzura, siz buning uchun men siz bilan konsultatsiya o'tkazdirib ko'rishim kerak. Boya aytganimdek, men sizga bitta gap bilan ayta olmayman. Buni chuqurroq ko'rish kerak. Chunki hozir men sizga aytdim, etilgan so'z, otilgan o'q, siz o'sha narsani ushlab olasiz. Ustoz shunday dedi, deb ishonasiz. Chunki siz uchun men avtoritetman. Men sizga aniq javob berishim uchun oldin u yerda nima bo'lganini bilishim kerak. Meniga konsultatsiyaga yozilsangiz, men chuqurroq ko'rib, sizga aniq javob bera olaman.
Cevap icabı buldu. Zor. Tasavvur qilish shart emas, eslash kerak. Eslasangiz bo'ldi. Nimani istashimni bildim. Zo'rsiz degan so'z malatsi, malatsi. Rahmat ustozim. Yana nima? Yana kim nima his qildi? Men baxtiyorlik hissida men o'zimni boy, to'laqonli his etarkanman. Ana, ko'rdlaringizmi? Men tushuna olmadim. Demak, yana qaytarish kerak, hechqisi yo'q. Yoshingiz nechida? Siz shu vaqtgacha qalbingizga quloq solmagansiz. Bitta mashq bilan darhol tushunmasligingiz mumkin. Qayta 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 qilsangiz shuncha ko'proq ochiladi. Boya tepada aytganimdek, agar bloklar ko'p bo'lsa, to'siqlar ko'p bo'lsa, shlagbaumlar ko'p bo'lsa, demak uni ichiga kirish uchun qayta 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 mashq qilish kerak. Menda shunday bo'lgan, juda shlagbaumlar ko'p bo'lgan, juda bloklar ko'p bo'lgan, chunki oddiy oilada dunyoga kelganman. Oddiy oilada dunyoga kelganman va tinmay mashq qilar edim. Tinmay. Tinmay mashq qilib, ruhimni ham his qildim, qalbimni ham his qildim. Qiz farzandim bo'lsa, yo'q narsani emas, siz ongingiz agar sizda yo'q bo'lsa hali bu narsa, demak siz bor narsani topishga harakat qiling. Yo'q narsani emas. Ya'ni bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda bu xafachilik bo'ladi, chunki siz o'shani xohlayapsiz, o'shani istayapsiz, lekin u hali yo'q-ku va uni bo'lish bo'lmasligini uni faqat Alloh biladi. To'g'rimi? Chunki Allohning qo'lida. Inson dunyoga kelish Allohning qo'lida. Demak, siz bu yerda bor narsani topishga harakat qiling. Hozir meni nima xursand qiladi? Qaysi so'z xursand qiladi? Tushunyapsizlarmi? Yo'q narsani qidirmanglar, chunki bu yerda siz o'sha yo'q narsaga bog'lanib qolasiz. Yo'q narsaga bog'lanib qolish sizlarga keragi yo'q. Bu o'sha blokingizdan kelgan, blokdan kelgan hisoblanadi. Bu blokdan kelyapti. Qalbim u yoppoq nurga to'ldi. Bolalarim, ayajon, sizdaqa aya yo'q desa Молодцы. Надо повторить много-много раз. Да. Sevgilim so'zi. Молодцы. Oldin pul haqida salbiy fikrlar bo'lgan ekan. Hozir esa hammasini ijobiysiga o'zgartirib yubordim. Молодцы. Shunday bo'lish kerak. Raqs yoqar ekan. Gul bersa, pulim ko'p bo'lsa qalbim xohishi ekan. Ana. Demak, shunga harakat qilish kerak. Endi e'tibor beringlar. Yaxshi ko'raman degan so'z xursand qiladi. Demak, Shahlo, o'zingizga oynaga qarab sevgi izhor etishni davom ettiring. Ko'p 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 har kuni sevgi izhor eting. Qalbingizni xursand qiling, ruhingizni xursand qiling. Onalarning go'zali degan so'z ana. Avval bo'lgan, ammo vaqtinchalik to'xtagan, ammo shuni xohlashimiz bo'lishi mumkinmi? Avval bo'lgan, ammo vaqtinchalik to'xtagan. Ammo shuni xohlashimiz bo'lishi mumkinmi? Savolingizni tushunmadim. Agar biron bir insonga bog'lanish haqida aytayotgan bo'lsangiz va u inson hozirgi vaqtda yoningizda emas, lekin siz shunga bu yerda bu bog'lanish, ya'ni bog'lanish keragi yo'q sizga. Chunki u bor yoki bo'lish yoki bo'lmasligi bu faqat Allohga ma'lum. Demak, bog'lanmaslikka harakat qiling. Hech narsaga, hech nimaga bog'lanmaslik. Ya'ni o'zingiz uchun qalbingizni xursand qilayotgan narsalarni topishga harakat qilinglar. Chunki qachonki qalbingiz xursand bo'ladigan narsalarni qilishni boshlasangiz, shunda tashqi dunyoyingiz ham xuddi qalbingiz o'zgargandek o'zgarishni boshlaydi.
Boy bo'lmoqchi misiz? Boylik dasturlari qalbida bo'ladi, ruhda bo'ladi, mana bu yerda bo'ladi. Mana shu yerda yarating, urug' eking. Urug' ulg'ayib daraxt bo'ladi. O'sha urug' ulg'ayib daraxt bo'lganda tashqi dunyoingiz davlatga to'ladi. Ko'p yana davlat keladi. Menda yanada ko'proq, yanada kuchliroq degan so'zlar xursand qilar ekan. Malatsi. Ustoz, menda bir insonni xohlamayman, lekin qalbim shuni deydi. Xohlamayman, lekin qalbim shuni deydi. Bu bog'lanish. Hech qachon hech kimga bog'lanmaslikka harakat qilinglar. Boya ham aytdim. Chunki bog'lanish bu sizni qo'lingizdagi narsa emas va qalbingiz uni eta olmaydi. Chunki qalb, mana kelinglar sizlar bilan bir narsani tushunib olaylik. İnsan insonga faqat tana o'rnida bog'lana oladi. Tana. Faqat tana. Qachon inson insonga bog'lanadi? Qachonki bu inson bu insondan biron bir narsa kutsa, mehr, oqibat, sevgi, ixtiroslar mana shunday faqat tana orqali bog'lanadi. Ruhga, haqiqiy o'zimizni ruhimizga boshqa insonning keragi yo'q. Unga insonning keragi yo'q. O ruh, ruhda sevgi, muhabbat, turmush qurish, oila qurish, farzand ko'rish yo'q unaqa narsalar. Unday dasturlar yo'q ruhda. Tushuntiryapmanmi? Sevish, oila qurish, farzand ko'rish bu tanada dasturlari. Bu tana shu dasturlar asosida yashaydi. E'tibor talab qilish, muhabbat talab qilish bu ruhni dasturi emas. Bu tananın dasturi. Va siz o'zingizga savol berganingizda bog'lanish boshqa bir inson orqali, demak bu sizni taningiz javob beryapti. Ruhingiz emas. Chunki ruhingiz sizga qachon javob beradi? Ruhda palon inson yonimda bo'lsa, u narsa yo'q. Chunki ruhga ahamiyati yo'q, bu inson bor yoki yo'qligi. Ruh bugun bu tanada tug'ildi, ertaga boshqa tanada tug'iladi. Ya'ni ruhga ahamiyatsiz bu narsalar. Sizni nega sevib qolganimni sababini bildim. Qalbga yo'l topasiz ustoz. Menga asalim degan so'z keldi. Ketidan jannat degan so'z ham keldi. Ustoz, bu so'zlarni o'zimizga ko'p eshitishimiz albatta. Albatta, ko'p eshitishimiz kerak. Ha. Bu so'zlarni o'zingizga ko'proq aytishingiz kerak. Ya'ni o'sha mana qaranglar. Siz har doim o'zingizni baxtli his qila olishni o'rgansangiz, tashqi muhit sizga o'sha hodisalarni yaratib beradi. Siz har doim o'zingizni boy, badavlat ruhan e'tibor beringlar. Qalban ruhan boy, badavlat his qilishni o'rgansangiz, tashqi muhitingizda davlat kelishni boshlaydi. Chunki tashqi dunyo ichki dunyoning aksi. To'g'rimi? Siz qalbingizdan o'zingizni sevadigan, sevdira oladigan so'zlarni, fikrlarni o'ylashni boshlasangiz, so'zlarni gapirishni boshlasangiz va o'sha narsa sizni qalbingizdan kelayotgan bo'lsa, o'sha tashqi muhit o'z-o'zidan sizga shu narsani aks etadi. Siz o'zingizga sevgi izhor qilsangiz, ko'chadagilar sizga sevgi izhor qilishni boshlaydi. Bir ham ajoyib insonsana. Mana hozir ustoz sizni juda sevaman deb. Ko'ryapsizlarmi? Ya'ni ichki dunyoingiz tashqi dunyoingizni aks etadi. Shuning uchun ichki dunyoni o'zgartiramiz biz sizlar bilan. Faqat ichki dunyoni. Bizga tashqi dunyo kerak yo'q. Qachonki ichki dunyoni o'zgartirsangiz, tashqi dunyo o'z-o'zidan o'zgaradi. O'z-o'zidan. Siz ruhingizni xursand qiladigan fikrlar haqida o'ylasangiz, sizni ruhingiz xursand bo'ladi, fikrlaringiz o'zgaradi. O'zingizga nisbatan, qalbingizga nisbatan, ruhingizga nisbatan fikrlaringiz o'zgaradi. To'g'ri fikr yuritishni o'rganasizlar. Siz so'zingizni o'zingizga yoqadigan so'zlarni ishlatsangiz, asalim, jonim, begim, jannatim, yana boshqa o'zingizga, ruhingiz istagan so'zlarni ishlatsangiz, tashqi dunyo o'z-o'zidan sizga shu so'zlarni aytishni boshlaydi. Tashqaridan odamlar o'z-o'zidan sizga shu gaplarni aytishni boshlaydi. Bilasizmi? Ustoz, men sizdan minnatdorman. Sizni texnikangiz orqali ongim kengaygani uchun har kun katta sovg'alar kelyapti. Ana.
raqsga tushib turganim ko'rindi. Ko'ryapsizmi? Demak, raqsga tushing. Agar siz raqsga tushsangiz, sizni qalbingiz xursand bo'lsa, raqsga tushib qalbingizni xursand qiling. Qalbingiz xursand bo'lgandan keyin tashqi muhitda qalbingizni xursand qila oladigan hodisalar ko'proq kelishni boshlaydi. Tushunyapsizmi? Ya'ni ichki dunyoni o'zgartiring. Meditatsiya vaqtida uxlab qolsak-chi? Bu nimadan ustoz? Bu qaysi bir ong osti dasturi uyg'onganidan, qaysi bir blok uyg'onganidan qayta-qayta qilish kerak. Ya'ni qayta-qayta qilganingizda yoki blok uyg'ongan, yoki ongingiz hali u darajada o'rganmagan. Ya'ni ko'proq mashq qilish kerak. Ko'proq mashq qilsangiz, ongingiz o'rganadi. Siz bir kun dieta tutib, sразу 20 kilogramga semirib keta olmaysiz-ku, to'g'rimi? Ya'ni ozib keta olmaysiz-ku, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam, bir marotaba velosiped haydab, shu bilan velosiped haydashni o'rganib olmaysiz-ku, yoki bo'lmasam, bir marotaba samolyot haydab, shu bilan keyin samolyotni haydab keta olmaysiz-ku. Xuddi shunday sizni ongingiz ham bir marta meditatsiya qilsangiz uxlab qolyapti, chunki ongingiz hali uyqu oldi holatida uyg'oq o'tirishni bilmaydi. Ya'ni biz meditatsiya qilgan vaqtimizda bizni ongimiz alfa teta to'lqinlarida bo'ladi. Alfa teta to'lqinlari bu uyqu oldi holati. Uyqu oldi holatida siz ongingiz uxlab qolyapti. Chunki u o'ylayaptiki, biz hozir uyquga ketar ekanmiz, deyapti-da uxlab qolyapti. Uyqu oldi holatida ongli turishni hali bilmaydi. Yosh bola-ku. Shuning uchun o'rgatamiz. Qayta. Yoningizda albatta suv bo'lsin. Salqin suv. Mana ro'zalar tugadi. Endi bemalol hamma suv icha oladi. Oldingizda suv bo'lsa, meditatsiya qilyapsizmi? Uxlab qolaydingizmi? Ko'zingizni ochasiz, bir qultum suv ichasiz, ko'zingizni yumasiz, yana davom ettirasiz. Bo'ldi. Hech narsa qilmadi. Sekund vaqt o'tadi. Sekundning ichida siz uyg'onib ketmaysiz, yana davom ettiraverasiz. Men 2 soatlik 3 soatlik meditatsiyalarda o'tiraman ertalab. Suv olaman oldimga. Uxlab qolay desam, muzdek suv ichaman deb shoppa ko'zim ochilib, yana o'zimga kelib qolib davom ettiraman. To'g'ri ustoz, qancha o'zimni sevsam, hamma menga samimiy javob qaytardi. Farzandlarim cheksiz yaxshi ko'raman dedi. Ana, ya'ni kimdir orqali xursand bo'lganimizni ko'rgan bo'lsak, demak shu insonga bog'lanib qolgan bo'lishimiz kerakmi? Unda uzilish kerakmi? Kimdir orqali xursand, chunki agar siz kimdir orqali xursand bo'lgan bo'lsangiz, demak siz tana o'rnidasiz. Chunki tanada bor bog'liqlik. Qachon biz kimdir orqali xursand bo'lamiz? Qachonki kimdir bizga mehr bersa, ya'ni tashqaridan kelsa. Qachonki kimdir bizni qabul qilsa, tashqaridan bo'lsa. Qachonki kimdir bizni xursand qilsa, tashqaridan bo'lsa. Nega biz tashqaridan qidiramiz? A biz ichimiz bor-ku. Biz shunday bo'laylikki, ichimizdan kelsinki, tashqari bizga ichimizni aks etsin. Agar siz tashqaridan qidiryapsizmi, demak sizning ichingiz bo'sh. Ichingizda hech narsa yo'q. Chunki ichi bo'sh odam tashqaridan qidiradi. Ichi bo'sh odam ko'chadan izlaydi. Ichidagi yetishmagan narsani ko'chadan olishga harakat qiladi. Ichida bor odam bergisi keladi. Unda bor. U beradi, u har doim beradi. Unda ko'p, u har doim bera oladi. O'sha bera oladigan vaqtingizda tashqi dunyo o'z-o'zidan ichki dunyoingizni aks ettirishni boshlaydi. O'z-o'zidan. Tashqaridagi odamlar siz o'zingizni sevdingizmi? Sizga tashqi menga har kuni agar bir 5 marotaba sevgi izhor qilishadi ko'chadan. O'quvchilarim, mijozlarim. Voy ustozjon, sevaman. Voy ustozjon, sevaman. Nega? Chunki men o'zimni sevaman. Nega? Menga sevgi izhor qilgan odamga men bog'lanib qolmayman-ku. To'g'rimi? Ustoz sizni sevaman degan o'quvchimga men bog'lanib qolmayman-ku. To'g'rimi? Shuning uchun sizni ichingizda bo'lsa, ichingizdan tashqariga chiqsa, tashqaridan o'zi kelishni boshlaydi. Ko'p keladi. Shuning uchun mana bu yerda bo'lsin.
Qanday qilib sizdek 4-5 soat uxlash? 4-5 soat uxlash. Endi e'tibor beringlar. Men 4-5 soat uxlaganim bilan 4 soat bir paytda 3 soat ham uxlayman. Uxlaganim bilan men yana 3 soat meditatsiyada o'tiraman. Ya'ni meditatsiya vaqtida ongingiz uyqu holatida bo'ladi. Ya'ni ong o'sha alfa teta holatida bo'ladi. Ya'ni o'sha sizga yetishmagan 3 soatni 3 soatlik meditatsiyangiz qoplab beradi. Tushuntiryapman? Mana bu meditatsiya mana bu vaqtni qoplab beradi. Ya'ni o'rniga o'rin tushaveradi. Men o'zimni hurmat qilgan sari atrofimdagi barcha insonlar men bilan yaxshi munosabatda. Ana ko'ryapsizlarmi? Sizni sevaman, Dila, men ham sizni sevaman. Bundan insonlar kam, bunday insonlar kam bo'lsa kerak. Sizlar boshlab beringlar, ko'p bo'ladi. Boshlab bering. Ko'p bo'ladi. Demak, bugungi dars tushunarli bo'lsa, uyga vazifa. Uyga vazifa, e'tibor beringlar. So'zlarni yozamiz. Qaysi fikr meni o'zimni baxtli his qilishimga yordam beradi? Qaysi fikrlarim? 100 ta o'zimizga savol yozamiz, 100 ta. Va qalbimiz bilan muloqotda bo'lib qalbimizdan javob olamiz. Hozir qilganimizdek, qalbimizdan javob olamizda va o'sha qalbimizdagi hissiyotlarga e'tibor qaratamiz. Qaysi fikrim o'zimni yaxshi his qilishimga olib keladi? Qaysi fikrim o'zimni yaxshi his qilishimga olib keladi va o'sha fikrni topamizda, o'sha fikrlar orqali fikrlashni o'rganamiz. Qaysi fikrim meni biznesimni rivojlanishiga yordam beradi? Men qanday fikr yuritsam, meni biznesim rivojlanadi va meni qalbim taskin topadi. Aylantirib-aylantirib qalbingizga olib kelavering. Men qanday etib biznesimni boshqarsam, meni qalbim xursand bo'ladi. Men qanday etib harakat qilsam, Men boylikka borib qalban xursand bo'laman. Tushunyapsizmi? Meni nima quvontiradi? Nima meni quvontiradi? O'zingizga bering savolni. Qanday so'zlar menga meni o'zimni baxtli his qilishimga baxt hissini olib keladi? Qaysi so'zlar? Qanday so'zlar meni kuldiradi? O'zingizni kuldirishingiz kerak. Xomush o'tirgan vaqtingizda o'sha so'zlarni eslaysiz-da kulvorasiz. Menda bunaqa holat ko'p bo'ladi. Bir xil paytda bilasizlar, 3 ta 4 ta biznesni boshqaraman. Qaysi bir biznesda bir narsa bo'lib qoladi, yana bir joyda bir narsa o'xshamay qoladi. Shu vaqtda downga tushib qolishi mumkin odam. Men ham tushib qolaman downga, ya'ni pastga tushib qolaman. Downga tushib qolishi mumkin va o'shanda men o'sha fikrlarni eslaymanda kulvoraman. O'zimni o'zim kuldirvoraman. Kulvoramanda ey, zo'r bo'ladi, xudo xolasa deymanda asta o'sha holatdan chiqib ketaman. Ya'ni mukkasi bilan kirib ketmayman o'sha holatga. Aytmoqchimanki, o'zingizni kuldiradigan so'zlarni ham topib daftaringizga yozib qo'ying. Yaxshi emas holatga tushib qolganingizda o'sha so'zlarni eslaysiz-da bir pastda kulvorasiz. Yana nastroyeniyingiz ko'tarib ketadi tepaga. Shunda tashqaridagi odamlar ham siz bilan o'shanday xushchaqchaq gaplashishni o'rganishadi. Qanday qilib baxt va farovonlik hissini tuyishim mumkin? Nima qilsam men o'zimni baxtli his qila olaman? O'zimni e'tibor faqat o'zimizga. Palonchi odam men bilan gaplashsa emas, palonchini ko'rsam emas, faqat o'zimga. Qalbimni xursand qiladigan so'zlar qanaqa? Go'zalim, asalim, sen juda kuchlisan, sen g'olibsan. Demak, oynaga qaraymiz-da, o'zimizga shu so'zlarni aytamiz. Sen go'zalsan, sen asalsan, sen g'olibsan, sen ajoyib insonsan. Oynaga qarab, o'z ko'zimizga qarab aytamiz. Oldin o'sha so'zlarni, o'sha narsalarni topib, daftarga yozib olish kerak. Topamiz, daftarimizga yozib olamiz. 50 ta, 60 ta savollarni yozing. Savollarga ichki javobni toping. O'zingizni xursand qiladigan ichki javoblaringizni toping. Ichki javoblarni yozing va o'sha javoblar
Qanday javob bo'lsa, o'shanday harakat qilishni o'rganing. Meni xursand qiladigan narsa raqsmi? Demak, yozasiz, meni xursand qiladi raqs. U raqsga tushingda ichki hissiyotingizga e'tibor bering. Siz xursandmisiz? Demak, mana shu sizga kerak narsa. Daftarga yozib qo'yib qo'yasiz. Bu ishlatasiz. Bu sizga as qotadigan narsalar. Boylik, men uchun boylik hissi bu qanaqa hissiyot? Men qanday his qilaman boylikni? His qiling. Misoliga, men boylik hissiyot, men boylikni his qilganimda, davlatni, pulni ko'rganimda ichki xotir, ichdan xotirjam bo'laman. Nega xotirjam bo'laman? Chunki endi bu yog'iga farovon yashayman deb o'ylaydi ongim. Endi bu yog'iga hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi. Shuning uchun men ichki xotirjamlikka kelaman. Men ichki ishonchga kelaman. Demak, hammasi yaxshi bo'ladi. Pulim bor-ku, hammasi bor. Demak, hammasi yaxshi bo'ladi. Ichki ishonchga kelaman. Demak, siz qachon pul xohlasangiz, ichki xotirjamlik bilan tasavvur qiling o'sha pulni. Ichki ishonch bilan, o'sha hissiyot bilan, o'zingizni ichingizdagi hissiyot bilan tasavvur qiling. O'shanda ko'rasiz, o'z-o'zidan yo'llar chiqib qoladi. O'z-o'zidan narsalar kelib qoladi. Har bir kelgan narsaga xursand bo'lishni, har bir kelgan narsaga shukronalik etishni bilasizlar, buni o'rgangansizlar. Ustoz, nega qizib ketdim? Buni bilgim kelyapti. Juda ham ajoyib tushuntiryapsiz. Minnatdorman, go'zal ustozim. Qizib ketdingiz, chunki ichki energiyangiz aktivlashdi. Inson ichida energiya bor. Butun tanamiz energiya. Ichki energiyangiz aktiv holatga kela boshladi. Aktiv holatga kelgandan keyin qalb qizishni boshladi. Art intuitsiyada yana ham o'rganasiz. Biz art intuitsiyada juda ko'p mashqlar qilamiz. Art intuitsiya kursimizda mana yozibdi. Art intuitsiyada yana ham o'rganasiz deb. Ha? Art intuitsiya kursimizda yana ham chuqurroq ichki energiya bilan ishlashni o'rganamiz. Ustoz, turmush o'rtog'im Rossiyadalar. U kishi qaysi fikrlarim orqali, u kishiga qaysi fikrlarim orqali yordam bera olaman? Hech kimga yordam bera olmaydi. Kelinglar, bir narsani tushunib olaylik. Agar siz boshqa odamga yordam berishni istasangiz, yaqiningiz yoki bo'lmasa, bir narsani tushunishingiz kerak. Har bir inson o'z imtihonini o'tishi kerak. Xoh farzandingiz bo'lsin, qanchalik og'ir bo'lmasin eshitish. Xoh farzandingiz bo'lsin, xoh turmush o'rtog'ingiz bo'lsin, xoh yaqin insoningiz bo'lsin, ular o'z imtihonini o'tishi kerak. Har bir inson bu dunyoga o'z imtihonini o'tishga kelgan. Siz faqat tinglang turmush o'rtog'ingizni. Tinglang, ishonishingizni ayting, ishonch bildiring, yaxshi bo'lishni, ya'ni yaxshi narsalar haqida gapirishga harakat qiling. Ko'ngliga yo'l topishga harakat qiling. Faqat shunday dalda bera olasiz. Lekin yordamni Alloh beradi. U beradi yordamni. Ustoz, jo'may ishxonaga mashinada borib, taksida uyga qaytganimni eslab rosa kulaman. Ana o'sha mana shu sizni kalitingiz. Nastroyingiz tushgan vaqti mana shu narsani eslang. Menda bunaqa kalitlar juda ko'p. Men o'sha narsani eslaymanda kul boraman shu bilan. Bo'ldi, turay. Yetadi jirtva holatida o'tirish deymanda o'zimni shartta turg'izdirib borib boshqa ishlarimni qilib ketaman. Art intuitsiya qachon boshlanadi? Yaqinda boshlanadi, iyun oyida boshlanadi art intuitsiya kursimiz. Guruhimiz to'lay deb qoldi. U yoqqa ham hali kurs boshlanmasidan oldin odamlar yozilib qo'yishgan, shuning uchun iyun oyida boshlanadi. Azizlarim, demak, uyga vazifani bajarib, ichki hissiyotlarni kuzatgan holda ko'zim og'rib qoldi. Musulpaqir qani Saodat? Musulpaqirga og'riqlarni jo'natamiz. Men Alloh yo'lida sizni sevaman. Sevdim. Men ham sizni sevaman, azizam. Azizlar, demak, to'lov narxi qancha? Adminlarimizga murojaat qilasizlar. Adminlarimiz barcha savollaringizga, kurslar haqida savollaringizga javob berishadi.
Demek, keyingi darsda sizler bilan uchrashguncha uyga vazifalarni albatta qilinglar. Çünkü bu uyga vazifalar sizning ertaga natijalarga chiqishingizga yordam beradi. Menga yordam berdimi? Meni o'quvchilarimga yordam berdimi? Demak, mijozlarimga yordam berdimi? Demak, sizga ham albatta yordam beradi. Faqatgina ozgina harakat qilishingiz kerak. Harakat qilsangiz, natija o'zini kuttirmaydi. Albatta natija keladi. Sağ bo'linglar. Sağ bo'linglar.